Assalomu alaykum. Mashhurlar hayoti kanaliga xush kelibsiz. Taniqli xonanda Dildora Niyozova Mirsodiqova bilan ko'rsatuv mehmoni bo'ldi hamda ro'mol o'ragani sabablari haqida so'zlab berdi. Har bir ayol ro'mol o'rashni xohlaydi. Mening uyimda qo'shiq qo'yilmaydi, faqat Qur'on qo'yiladi. Ko'pincha rivoyat va hadislarni eshitaman. San'atda ayol kishiga juda qiyin. Shayton bor, lekin san'atda bu narsa juda kuchli. San'atkor bo'lish mas'uliyati qiyin. Chunki sizning har bir harakatingiz e'tiborda bo'ladi. Avvaldan orzu qilardim, lekin san'atkorman, menga bu narsa to'g'ri kelmaydi. Ro'mol o'rasam, keyin meni hech kim to'yga aytmay qo'yadi deb o'ylardim. Lekin ro'mol insonni o'zgartirib yuborar ekan. Mas'uliyatingiz ortar ekan. To'g'risini aytaman. Men o'zimni kimlargadir ko'z-ko'z qilish uchun yoki endi men boshqacha ayol bo'ldim deyish uchun o'ranmadim. Shu narsaga amin bo'ldimki, oddiygina bir ro'mol inson xarakterini o'zgartirib yuborar ekan. Avvalgi xatolarimni to'g'irlashga harakat qilyapman. O'z oldimdan aytib yurardim. Tug'ilgan kunimda ro'mol o'rayman deb. 42 yoshga to'lgan kunim o'randim deydi xonanda. Shuningdek, Dildora Niyozova bundan buyon to'ylarga chiqish chiqmasligi haqida ham to'xtalib o'tdi. Ozmi ko'pmi muxlislarim bor. Hozir birdan san'atni tark etsam xato bo'ladi. Ro'mol o'radim, lekin tarki dunyo qilmadim. San'atdan ketmadim. Hozircha faqat ayollar ishtirokidagi davralarga xizmatga boraman deydi xonanda. Keltirilgan ma'lumotlar sizga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.